Meni otim Farzod Umari, otamda oti Zaynullo Umari, 3-chi sinf maktabi xususiy Oq yo'l yaqin. Men bir she'r tahiya qilaman o'zbek tili borasida. Ma'rifat bog'ida keltirgan bahor o'zbek tili. Arzigay vasfingni qilsam bor bor o'zbek tili. Endi ko'rsat savlatingni keng jahonning xalqiga. Olg'a ketgin boshqa chekma intizor o'zbek tili. Xoni xoqon chovu sultonlar tili bo'lgan bu til. Kimligini qildi oxir oshkor o'zbek tili. Oxford ham bildi oxir ushbu tilning qadrini. Kun sayin dunyoga topgay e'tibor o'zbek tili. Shash maqomning ham maqomi sen bilan bo'ldi buland. Sendan olgan ruhini changu dutor o'zbek tili. Bemuruvvat ro'zigordan ko'p jafo chekding biroq. Qomating ham bo'lmadi ay ustivor o'zbek tili. Senga ko'z tikdi siyosatning butun merganlari. Bo'lmading. Bo'lmading bu ochlariga sen chikor o'zbek tili. Ustiliga faxr qilmoq har kishini haqqidir. Senga ham osim qilur ko'p iftixor o'zbek tili. Rahmat tavajjulingizdan.